Assalomu alaykum. Bugungi videodan boshlab planshet yasashni boshlaymiz. Oldin va'da qilganimizdek, men Galaxy Tab S7 planshetini tanladim. Sizlar ham shuni yasashingizni taklif tavsiya qilardim, chunki bir xil chiqishi uchun qiladigan ishlarimiz o'xshash uchun va qiynalmaslik uchun. Agar mana shu planshetni bemalol yasay olsak, boshqalarini ham yasashimiz mumkin. Prinsiplar, usullar deyarli bir xil. Internetdan iloji boricha rasmlar topishga harakat qilinglar, men topdim. Ha, iloji boricha hamma tomondan ko'rinishi bo'lish kerak bizda. Va mana shu planshetni xuddi shunaqa ko'rinishga keltiramiz, keyin uni o'sha qisqacha animatsiya ham qilamiz. Ekranlariga rasm qo'yib Men bu rasmlarni ham kanalga tashlab qo'yaman. Demak, boshladik. Birinchi qiladigan ishimiz mana Blender ochganimizdan keyin kubni o'zgartirib qo'yamiz. Galaxy Tab S7 deb o'zgartirib qo'yaman. Boshqa qismlari ham bo'lishi mumkin. Ularni ham o'ziga mos ravishda nomlaymiz. Demak, oldidan qaraymiz. Endi men bu yerda o'lchamlarni ham olganman Samsung o'zining saytidan. Demak, mana bu variantini yasaymiz biz. Mana shu variantni oxirgi Galaxy Tab S7 oddiy variantini. Demak, buni o'lchamlari 999 ga 651 651 va 0.25. Bu düğümni o'lchangan ko'rib tursizlar, mana mana ikkita chiziqcha bu düğümni belgisi, inch belgisi. Biz ham xuddi shu narsani yasaymiz. Men bu blenderni men to'rt burchakli, har bittasi 1 kvadrat metr. Demak, men bu kubimiz 2 kvadrat kub bo'ladi. Buni men bu yerdan ham ko'rishingiz mumkin dimensionsdan. Item dimensions mana 2 metr. Uchala tomoni ham x, y, z, x, y, z uchalasi ham 2 metrdan. Demak, biz buni hozir metrda turibdi blenderda. O'lchov birliklari o'zi metrda bo'ladi. Buni o'zgartirishimiz mumkin. Men bu yerda units metrikni imperialga o'zgartiramiz. O'shanda feet bo'ladi o'lchov. Biz buni inchga qo'yamiz. Inchga qo'ysak, qarasangiz 78.7 inch bo'ldi. Uzun juda ham katta. Umuman 2 metr kvadrat narsa ham planshetga juda ham katta. 999 651 0.25. Demak, buni eni mana bu 999 9.99. Demak, balandligi 651 651. Qalinligi 0.25 da adashmasam. Ha, balandligini bu yoqqa qo'yishim kerak edi. 651 da. 651 0.25. Qalinligi 0.25 0.25. Demak, endi oldiga kelamiz. Hamma qaysi knopkalarni bosganimni ko'rib turishingiz kerak. Mana bu yerda. Endi mana shu planshetni o'sha Galaxy Tab'ni razmeri, o'lchamlari. Endi biz oldini mana bunga qarab yasaymiz. Samsung o'zining saytidan olgandim. Shu rasmni tashlaymiz blenderga. Agar tushmasa boshqatdan tashlaymiz. Va bu rasmni hozir sana markaziga olib kelamiz, kursorga Shift S Selection to Cursor. Hop, N Screencast keylarimiz ko'rinib turibdi. Nimagadir ba'zida ko'rinmay qolayapti. Buni ham o'zgartiramiz. Demak, mana buni rasmni kichraytiramiz. S. Taxminiy to'g'rilab olamiz. Shift Z bilan nimaga o'tib S. Demak, endi ikkinchi qiladigan ishimiz chetlarini mana bunaqa aylanish shakliga qilamiz. Buning uchun edit modga kiramiz va mana shu to'rtta edge'ni belgilaymiz. Oldi edge selection mode'ga o'ta olamiz 2 bilan. Men bu 4 ta edge'ni biz tanlab olishimiz kerak.
Keyin qarashimiz kerak, demak, ha, belgilangan to'rtalasi ham. Endi bittasiga yaqinroq kelamiz va Ctrl B. Xo'p, Ctrl B qilsangiz, qarasangiz, biroz mana bu yerda muammo bor. Ya'ni eniga tez ketib qoldi. Umuman burchak to'g'ri 45 gradusga qarab harakatlanmayapti, sal qiyshiqroq. Buni sababi bor. Buni sababi bize şu birinci object mode'de planşetin ölçemlerini yaratkenimizde item'den scale özgârıp gitti. Yani şu scale'ın hamasını kabul kılışımız gerekiyor. Bunun için Ctrl A all transforms kılamız. Hamma transformasyonlarını kabul kılamız. Şuna kılamız. Location, rotation, scale kigen property'lerini kabul kılamız. Demek ki yani kramız içi Shift Z wireframe benimki belirlenge durdu. Eğer yakınlaşken ile de ben bunu kanarsalı sesseyle yakınlaşsa kesilip kalanı. Bunu yok atış için View Clipping ben bu Clip Start'ını biraz kem etiremiz. 0-1 ben hazır inçte durmaz. Sile eğer metrede durgen bu seyle 0-0-0-1 kılıyla ki kança yakınlaşsayla bana yok olup kalmaydı. Kesilmeydi. Hop. Uzoqlashgan da ham yo'qolib qoladi. Ba'zida mana uzoqlashsa yo'qoladi. Bu mana bu end 39000 mayli bu turursin. Juda ham uzoqlashmaymiz o'zi. Demak, yaqinroq kelamiz. Endi to'g'ri harakatlanish kerak. Ctrl B. Mana endi to'g'ri burchak to'g'ri harakatlanadi. Va mana bu burchakni sizlar mana bu bevelni men Ctrl B bilan qildim. Iloji boricha juda ham ko'p bo'lib ketmasin. Mishkani aylantirsanglar mana bunaqa shaklga keladi. Taxminan mana shu yomon emas menimcha. Okay. Okay, bu buni keyinchalik o'zgartirsa bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, menda anchagina bo'ldi. Mana segmentlarni mana bu yerdan 13 ta bo'l, keling shuni 12 ta qilamiz. Va mana bu offset bularni o'zgartirsanglar bo'ladi, mana bunaqa qilib, mana. Ha, ko'p. O'zgartirish kerak emas edi. Xo'p, boshqatdan qilamiz endi yoki Ctrl Shift Z Z qilsak joy kelish kerak, kelmayapti, mayli. Ctrl B qilamiz boshqatdan. Va mana. Mana bu yoqda sal o'zgartiramiz, mana ko'rib turibsizlar, sal. O'zgartirsanglar bo'ladi demoqchiman. Xo'p, boshqatdan Ctrl B. Menda hozir menimcha 12 ta turibdi. Mana 12 ta. Xo'p, mana bu hozir oldidan qarasak, mana bu qism oldi. Old qism. Buni biz face qilib ajrata olishimiz ham mumkin. Hozirni o'zida ajrata olsak ham bo'ladi buni yoki keyinchalik ajratishimiz ham mumkin. Keling, hozir ajrata olamiz. P bilan selection qilamiz va mana yuzasi ekran ajraldi. Buni keyin o'zgartiramiz. Endi yoniga kolonkalarni qo'yishimiz kerak bizga. Men bu Galaxy Tab S7 display deb nomlasak, buni yaxshiroq bo'ladi, display. Ya'ni ikkinchi obyektni men buni. Yo'q, bo'lmas, mana buni. Display. Yonidan qaraymiz va mana bu kolonkalarni yasaymiz. Xo'p, buning uchun biz modifierdan foydalanamiz. Bu tool degan oldin bitta kub yasab olamiz. Chekiramiz, kichraytiramiz. Yaqinlashamiz, yana kichraytiramiz. S taxminan mana shuncha. SZ yana ham kichkinaroq ekan. Hali ham bizda kattaroq bo'lib qoldi. S taxminan mana shunaqa. Edge selection ga o'tamiz mana bu yerdan va mana bu 4 ta edge ni belgilaymiz va Ctrl B. Taxminan mana shunaqa o'lchamga keltiramiz. Mana bu segmentlarni kamroq qilsanglar ham bo'ladi, chunki bu juda ham kichkina detal, shuning uchun ham ortiqcha bizga geometriya kerak emas. Poligonlar.
Demek yaxşı. Hazırçı. Bunu indi şu arkayla bize planşetimizin teşip alalımız. Edit mode'a kırıp A bilen hamasını belirleyip G bilen X kılalımız da yanı yapıp gelalımız bunu. Bana ben şu tamamen. Karayımız hangi içkere kırken S, X kopra içkere kırgızalımız. Yamanamaz. GX biraz yine kırgızalımız. Endi yanıdan karayımız. Tahminen qayer dəligini bilə olish üçün bu rəsmimizni, mən bu rəsmini mən şaqa qoyuşumuz mümkün. Bunu S, Shift S Selection the Cursor ortaya yap geləmiz və kiçir etirəmiz. Yaxınlaşəmiz. Bizim planşetimiz bilən dəyərli bir xil olur gələ S. Tahminən bu mənimcə kəttə variantı, çünki ən çəkini ingiçkəyəkən. Şunu üçünəm. Bize bana bu modelimiz ne? Taşıya onu da bana bu modelini çekiremiz, yandan karayımız hamasını belirleyemiz A bilen, G bilen, paske çüşemiz G, Z benim bana şu joyga alıp gelemiz yakınlaşemiz. Yani biraz kichraytirsak bo'lar, lekin bu o'zi ingichka bo'lgani uchun kichkinaroq ekan. Men yana ham kichraytiraman. Chunki mana bu edge'larni ham hali bevel berganimizda GZ biraz teparoq ko'taramiz bunu. Mana shu. Endi bunu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta adashmasam 3 3 da 9 ta ekan. 9 ta qolamiz. Buni shift D bilan Z qilib ko'paytirib ketsak ham bo'ladi. Lekin oddiyroq varianti bor, tezroq usuli bor buni. Oson usullardan biri modifier. Array modifier beramiz. Ya'ni X o'qib bo'yla ko'paytirmaymiz, buni Z o'qib, ya'ni pastga qarab bu yerda 0 qilamiz. Z da mana bu Z o'qini 1 qilamiz. Teskari siga ketish kerak bizaga. Xo'p, buning uchun minus 1 qilamiz. Pastga ketish kerak. Endi orasi ham uzoqroq bo'lishi kerak. Minus 1 emas, minus 1 u 4 qilib ko'ramiz. Sal ko'p bo'lib ketdi. Minus 1 u 36 qilib ko'ramiz. Minus 1 u 28. Ko'ramiz. Menimcha mana shunaqa bo'lsa bo'ladi. Juda ham bir xil bo'lish shart emas. 20 qilib ko'ramiz. Yoki 24. Va mana bu yerda countni 2 ta emas, 9 ta qilamiz. Va qarab sizlarki 9 ta nima yaratilgan. Bo'ldi. Bu ya'ni kolonkalar bo'ladi. Buni o'chirib turamiz mana bu rasmni. Xo'p. Endi ikkinchi qiladigan ishimiz buni bevel array modifierni yaxshi tomoni bemalol bittasini o'zgartirish kiritsanglar boshqasi ham o'zgarib ketaveradi mana. Shunisi yaxshi. Endi array modifierni smooth shading qilamiz va mana bu yerda auto smoothni yoqib qo'yamiz. Yaxshiroq bo'lish uchun. Endi keyingi qiladigan ishimiz e'tibor qilsanglar bu kolonkali har ikkita tomonida bor, ya'ni mana bu yerda ham, bu yerda ham, i narigi tomonida ham bor. Buni ham ko'paytirish oson usuli modifierdan foydalanamiz. Mirrordan. Mirror modifier. Mana bu yoq tomoniga qo'yib berdi. Endi tepaga ham qo'yish kerak, bu juda ham oson. Array ni yopamiz va mana bu yerda Z ni ham bosib qo'yamiz. Bo'ldi. 4 ta joyda ham yasaldi. Endi mana shu mana shular orqali o'yamiz kolonkani o'rnini. Xo'p, bundan oldim biz oldidan qaraymiz, mana bunaqa qaraymiz va rasmga qaraymiz. Qaysi tomonda zaryadlanadigan joy? Demak, o'ng tomonida ekan, mana bu tomonida. Mana bu yerda zaryadlanadigan joy, demak. Xo'p, yana yondan qaraymiz, yana bitta kub yasaymiz. Chekiramiz, S kichraytiramiz. S
Yana boy rasmni yoqishimiz kerak. Mana bu rasmimcha buni bize kelinglar nomini side deb. Right side deb beramiz, ya'ni o'ng tomoni. Xo'p. Mana buni ichiga kiramiz. SZ taxminan mana shuncha SX, yo'q, SY taxminan mana shuncha yoki bundan ham kichikroq. Edge selection damız. Mana bu 4'te edge'ni belirleyemiz. Ve Ctrl B. Mana şu yaxşı. Bu bir o çetroda turibdi. Nimaga ki bizani planşetimiz kalır o variant. Mana men bunga qarasanglar rasmga o'lchovlariga o'lchamlariga mana men bular ingichkaroq 0.22 bu 0.25 biroz qalinroq variant bizaniki. Xo'p, endi lekin umuman type C o'rni bir xil bo'lishi kerak. Xo'p, mana buni bevel qilishdan oldin bitta copy etib olamiz, shift D qilib, keyin chekirib A qilamiz, o'zgartiramiz. S Y. Ya'ni ichidagi şu ichidagi qismini yasaymiz. Mana shu to'g'ri bo'ldi. S Z biroz adashmasam. Mana ikkalasini ham pastroq tushira olishimiz kerak ekan. Ikkalasini ham edit modega bitta kirsak bo'ladi. A G Z. Lekin markazda turibdi. Markazda tura qolsin. Rasm mana shu to'g'ri qo'ymadik. Shuning uchun ham bularni harakatlantirishimiz kerak emas. SZ biroz kattalashtiramiz. Endi mana bu janoblariga bevel bersak bo'ladi. Ctrl B. Mana shuncha desa yomon emas. Bunga qarashimiz kerak. 6 ta segmentlar 6 ta bo'lsa bo'ladi. Endi bu hozircha o'rtada turibdi. Ikkalasi ham 2 ta modelim. Buni o'ng tomoniga chiqarishimiz. Ikkalasini birdek ichiga kiramiz va G Z G X qilamiz. Xo'p. G X biroz ishkar qilamiz. Mana buni ham biroz ishkarda bo'ladi agar bir o'zingizlar bilasizlar. Mana buni ichiga alohida kirib oldini belgilab G X qilamiz. Biroz mana buncha qisqarib chiqadi. Agar sizlar type C ni yana ham yani ham real chiqishini xohlasangiz G X biroz chiqarib qo'yamiz. Internetdan ko'rishingiz mumkin o'lchamlari qanaqa type C ni aniq o'lchamlarini ko'rish uchun. Avtosmooth qilamiz buni ham, keyin o'yib olamiz bu qismni ham. Va bu tomonida to'g'risi bu tomonida adashmasam mikrofonni o'rni bor edi. Mana mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana bitta tomonda mikrofonni o'rni bor. Buni ham hozir buning uchun silindrdan foydalanamiz. Chekiramiz R X yo'q, R Y. Y bo'yicha 90 gradusga buramiz, Y bo'yicha yaqinlashamiz. Menimcha buni segmentlari juda ham ko'p, shuning uchun ham boshqa yaratib kamroq qilamiz. 32 emas, kelinglar. Xo'p, 16 ham bo'ladi. Chunki juda ham kichkina detal bo'lgani uchun bunchalik ko'p nima sarflashimiz kerak emas. R Y 90 gradus. Yonidan qaraymiz. S S S taxminan mana shuncha bo'ladi. Lekin buni biza SX sal cho'zamiz. Bu tomoniga qo'yishimiz kerak GX. Oldiga kelamiz. Nuqta bilan GX. Taxminan mana shunaqa. Buni ham qo'yamiz. Keyinchalik hozircha tursin. Endi tepada men bu rasmni yashirib tursak ham bo'ladi. Tepada mana bu
front deyip, yok ki face deyimiz. Ve bunu payda kılalımız. Bunu şimdi bana bu knopkaya karısı hayırlı turganını kuruşumuz mümkün. Bunu yasaş için Shift A benimce oddiy kvadratta foydalanamiz. Chekiramiz S G Z oldiga kelamiz. G X S X yana yaqinlashamiz. G X S X xo'p, yana yaqinroq kelamiz. S X yo'q, G X ekan. Biroz bu yoqqa suramiz va tepasini G Z qilib pastga tushiramiz taxminan mana shunaqa. Chunki bizning planshetimiz sal teparoq ekan, shuning uchun buni ham men sal teparoqga qo'yaman. Pasi ham juda uzun bo'lib ketdi. G Z taxminan shu joyda tursa bo'ladi. A belgilab bu ya'ni o'chirib yoqadigan knopkani emasmiz. Shift D X tomon oy bu tomonini belgilaymiz. G X tomon G X qo'yamiz. Endi e'tibor qilsanglar, buni tepasi mana bunaqa bo'lib qoldi. A qilamiz va tepadan qarab S Y qilamiz. Buni aniq ko'rishimiz ham mumkin tepasidan qarab, masalan, qo'yib ko'rishimiz mumkin, lekin bizda hozircha bu narsa juda ham akkurat bo'lishi shart emas. Birorta rasm bo'lsa, aniq tepasidan qo'yib, o'shanga moslashtirishimiz mumkin, lekin menda hozir buni aniq o'lchamlari yo'q. S Y biroz kengroq qilamiz, menimcha. Bo'ldi. Endi buni chiroyliroq qilish uchun mana buni o'chirib turamiz va chekiramiz. Xo'p. Birinchi navbatda mana shu to'rtta burchagini bevel beramiz. Ctrl B. Xo'p. Tepadan qaraymiz. Yaxshi. Va mana bunaqasiga ham bittadan bevel berishimiz kerak. Men masalan, men bu edge selection da mana bitta edge ni belgilasam, bittasi belgilanadi. Agar aylanib belgilamoqchi bo'lsam, alt bilan belgilayman. Bunisini ham xuddi shunaqa qilish uchun shift alt va control b bunga. Bunga ko'p anaqa kerak emas, shuning uchun mana buni aylantiramiz. Bitta ham bo'ladi yoki ikkita. Yo, bitta. Mana shunaqa bo'ladi. Mana qarashimiz mumkin endi. Buni yana ham chiroyli ko'rsatmoqchi bo'lsak, shade smooth qilamiz va after smooth ni yoqib qo'yamiz mana bu yerda. Mana mana bu. Normalda. Mana ko'rib tursizlar, yomon chiqmadi. Demak, birinchi videomiz mana shu bilan tugaydi. Qolgan detallarni va boshqa jarayonlarni keyingi videolarda ko'ramiz. Rahmat, kuzatib boringlar. Mana shu planshetni bizga mana shu ko'rinishga olib kelishimiz kerak. Faqat klaviaturasi bo'lmaydi, lekin ruchkasini ham yasaymiz. Ya, orqasini ham yasaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar.